Dostlar, Malibu, Captiva, Trailblazer'lar rekord sattım cigarlar. Andijon maşına bozordu. Bugün o da oğla sakilerim 15'in sentyabr. Sizlerge çok tiki kılıp maşınçılar rekord sattım ben. 10.000 kamı bordu yap. Tur yarım in pulu borgu oyma yüz borçka tayyor banki bordu yap cigarlar. Ondan taşkarı nakke. Chevrolet Cruze'ı köpçülük bulardı. Onu yam dostlar en fulludan rekord sattım. Videonun ahırgaça koyular. Kanalga abone boylar. 1 milyonga qarab ketyapmiz. Xudo xolasa yangi yilgacha 1 million bo'lishimiz kerak do'stlar. Mana bizdan mehnati, sizlardan xudo xolasa rezultati. Mahmudjon sizlar bilan birgalikda o'zlaringiz tilqilar, yaxshi kunda xizmatlaringizda sog' bo'ylar aka. Vasiylarga azim. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildi. Soch to'qol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100% gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazining do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt Peterburgda seminar plyaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Xo'p, jigarlar, sizlar bilan Malibu, Captiva inomarkalar chiqib qolgan bo'lsa, o'tgan safargidek arzon inomarkalar ko'rsatishga harakat qilaman. Voy aka, Malibu kimni? Ushbu reklamaga buni. Necha yil? Kraskasichi? İkide detaldakilerim kraska bırakken 10 minut. Bu bir mi ki? Bir de biri. Görüyorlar çakilerim. Yürgenek anca bunu? 194 min yürgenek eğer. Bir hicalat görür aslar. Gazi miyden? Anakilerim. Hayırlı moşnası ki bu? Asakane moşnası iken bir memur hocat klaslar. Akalarim, Malibu so'raganlarga videolarni jo'natib qo'yasizlar. Xudo xolosa bugun yana arzonroqdan ko'proq ko'rsataman. Mana deganlar. Narxi qancha aka? 11500 kamini qilib beramiz. Variant, barter, bank. Faqat naqdga. Bozor qilmadim buni? Bozor qilgani yo'q do'stlar. Nomeringiz aka? 93-li. 009 29-67. Akalarim telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. O'z oylay bersin. Boy aka, buchi boy aka, sizdanmi? Yo'q, mana egalari mana shu yerda. Narigichi, u ham sizdanmi? Yo'q, yo'q. O, etikka bizdan. Buchi yapim, qo'shib qo'y reklamaga. Bo'shdi. Necha yozdingiz buni? 12. Buluchi? 12 ming kam. O'zingiz bersin. 2012 do'stlar, 12 ming kami bor ekan. Buni do'stlar qo'shganman, undan oldingi bozor. İmkon qadar do'stlar ko'rsatmaganlar. Do'stlar, sezon kelmoqda. Yuragiga chugib qo'ygan umra ziyoratini oilam bilan yoki do'stlarim bilan amalga oshiraman deydigan obunachilarimiz uchun Hojidog'adan umra paketlarini sizlarga taklif qilaman. Hojidog'a umra paketimizning narxlari necha pul? Narxlar 850 dan boshlanadi, xudo xolasa. 850 dollardan boshlanadi do'stlar. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada tajribali 50 boshlarimiz sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Albatta nomerlarga murojaat qilinglar, Telegram, WhatsAppdan ham bemalol telefon qilsangiz bo'laveradi. 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatamiz. Umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz do'stlar, Hoji tog'am shaxsan o'zlari sizlarga yordam beradi. Narxlari 850 dollardan boshlanadi. Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston ham, boshqa davlatlar ham yer yuzidagi qaysi davlatdan bo'lishlardan qat'i nazar, albatta murojaat qilinglar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Stop. Narimni egalaridan ko'rsatishga harakat qilaman. Şey, buni yili necha? Assalomu alaykum. 12 aka. Kraskasichi? Kraska. Oldida. Kapotda petnosi bor xolos. Yurgani qancha aka? 160 ming yurgan. Qayerda mashinasi bu? Gazlar, temir metan shaffof do'stlar, oltin ko'ldi mashinasi. Ko'rishlaringiz mumkin, zapaskalari porlar. Bu ham bir.
Majbur birda bora do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Aka, motor, hadavoy, korobka, dokumentlari bexijolata. Narxini qancha deyapsiz? 12 ming akalarim kami bor. Bitta joy ash kapotida do'stlar oldida ukam petnosi bor demoqda. Tekshirtirib ko'rsatib, notarsa pul sanashga bemalol gaplashaveramiz, agar naqd qolsanglar. Variant, nasi savdo, chaki, bank. Necha puli borga variantga berasiz? 5000 puli borga akalar variantga. Mana, necha joyga? Yozlar ham 4-chi pakalingga, ha? Xolasi 1 yilga mana bu. 1 yilga ham gaplashaveramiz. 5000 puli borga 1 yilga akalar Malibu 1 bemo olib ketinglar. Farg'ona, Namangan, Andijonchi? Faqat Andijon. Faqat Andijon. Nomeringiz? 99. 305-30. 305 do'stlar 30-10. Jigarlar telefon qilamiz, aloqaga chiqamiz, olib ketamiz. Like bosib qo'yishingiz tanishmasin. Mana Malibu 1 yana bitta jigarlar. Turishini qaranglar, bu toyimdi. Toychoq bo'lib turibdi-yu. Egasi yo'q ekan, bo'lmasa ko'rsatardim buni ham do'stlar. Adashmasam bir ko'rsatuvdim. Xo'p, davom etamiz aka. O'zini egalari boridan arzonrog'idan so'raganlarga deb bugun xudo xolasa yakshanba. Ko'p mashinalar chiqadi, o'zingizlardan qolar gap yo'q. Sizlar trekkerda ham ko'pchilik so'rashyapti. Trekkerlarni ham qo'yib beraman. Bu mashinaning ham egasi yo'q ekan, do'stlar. Sha, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Puli qancha o'zi? 18. Yilichi? 20. Probeg qancha? Probeg 18. Kuni 23 do'stlar, premier xarakteristikasini bilasizlar buni akalar. 18 ming ekan deyapti. Yurgani 38 ming ekan. Boy aka, buni qo'shib qo'yaymi? Assalomu alaykum. Ko'chaga qo'shmadingizmi? Bildim. Qo'shgan bo'lsam qo'shinman. Xo'p. Akalarim mana yerda oppoqdan turibdi mana Captiva. Boy aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Assalomu alaykum. Nechchi yil? 13. Kraskasi qanaqa? Ash tomon. Yurganichi? 135 ming. Paysasi nechchi buni? 3-4 qilingan. Captiva 3-4 qilingani 2013. 135 ming yurgan ekan do'stlar, mash tomonda kraskasi bor ekan deyapti. Tekshirtirib ko'rsatib olaveraman. Balonlar ana do'stlarim. Ko'rishlar mumkin. Oppoqdan so'raganlar, oldini kelabli sovqalar ko'rib turganlardek. Aka, gazi qanaqa buni? Metan. Motor, hadavoy, korobka behijolatmi? Hamma yo'q akalarim, cho'tki. Behijolat demoqda mana sizlarga. Salonlarni bitta ko'ringlar. Orqa tomonlari jukam deganlarga, orqa tomonlari ana sizlarga do'stlar. Xo'p. Arkadaşlar, tuttali 30 talidan menimcha. Puli qancha aka? 13500 akalar chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Oppoqdan so'raganlarga murojaat qilaverasizlar. Variant, barter, bank chishib. Bank kimim, variant kelishtirib bo'ladi. Variant kinachil bosh to'lov. 7000, 6000 atrofida bo'lsa gaplashaveramiz aka-na. Telefon nomeringiz? 90li. 622. 77-72. Farg'ona, Namanganga variantga beraverasizmi? Yo'q. Faqat Andijon. Bo'l. Shu bilan do'stlar, bu Captiva bundan oldin Malibu ham ko'rsatuvdim. Faqat andijonliklarga 6000 puli borga, 5000 puli, yo'q, 5000 emas, 7000 puli borga, 6000 puli borga variant ko'kam gaplashaveramiz deyapti. Naqdga ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Yurish-turishlar hamma yo'q ekan, behijolat demoqda. Bosingiz. Trekkerda akamdan so'raychi. Boy aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Hozir. Abbalar. Akam telefonda gaplashyapti do'stlar. Nechchi buni yil aka? 2011 qop qorasidan. 2 qilingan. 2ni 3 qilingan. Kraskasi qanaqa aka? Polni kraska oq ustiga sepilgan. Polni oq ustiga qora qilingan do'stlar, ko'ringlar bitta diskachalari bilan holatlari. Yurgani chishyap buni. 27 ming. 227 ming yurgan do'stlar, Malibu rul. Ko'rib turgan bo'lsanglar tepada luklar bilan. Aka, motor, hadavoylari, korobkalari joy-joyda. Gazi nechtali, qanaqa balon? Propan 62 talimi? Xo'p, pulini nechta pul deyapsiz? 10000 akalar kami bor Captiva, bitta ko'rib qo'yasizlar. Bozor qilmadim aka buni? Endi akalarim murojaat qilib, aloqaga chiqib, bemalol telefon qilaverasizlar. Nasiya savdo aka? 4000 bo'lsa bank beramiz. Naqdga do'stlar 10000
kami bor, hech qanaqa bank, manki yo'q. Shtir sanaganga bemol mashinchani olib ketsizlar bo'laveradi, telefon qilamiz. Nomeringiz aka? 88-lik. 752. 24. Akalar bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Uni Instagram akalarim davom etamiz. Bugun yakshanba. Andijon mashina bozoridamiz. Ukam Monza bor deyapti. Monza. Yili nechchi bu aka? 2023 yil ishlab chiqarilgan Monza. Kraskasi tozadir. Yurgani qancha? Yurgani 28000. Yurgani do'stlar 28000. Mana yangi balon. 3 sloy shumka, 4 ta yangi balon, tonirovka ruxsatlari bor. Salonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi. Gazi metan. Propan gazlariga to'g'ri do'stlar bor. 4-inch paketini ham propanim. Bemalol bosaverasiz. Mashina xullas akalarim tayyor. Olasizlar. Ha, gazi ham kattadan kapsuladan ekan do'stlar. Bemalol gazini bosib minib yuraverasizlar. Narx qancha boy aka? 16800 kamini qilib beramiz. Variant barter bank. Bank yo'q. Variant nima bor? Variant bor, 2 choyga variant bor. Ajdan yo'llari. Bozor qilmadim buni aka. Telefon nomeringiz? 33-li. 785 1515. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Akalarim telefon qilamiz, bemalol sharoitga qarab mashinchani olib ketaveramiz. Kelaman unga addel. Kartiyo ma'lum bo'lyapti-ku. Tracker RS Ablisoftkar, Equinox Ablisoftkar qo'yib qo'ygan ekan. Kimdan bu? Sizlardan emasmi bu aka Tracker? Xo'p, jigarlar, davom etamiz. Bu yerda yana bitta Malibu bor ekan. Akalarim, bitta ko'ringlarchi holatini. Bu aka buni qo'shib qo'ying reklamaga. Qarang, oborni. Nechta yil? 13 yil. Kraskasichi? Yurgani qancha? 180000 yurgan, tortib qo'yinchi. 2013 kraskasi toza. 2 mi paysa necha ekan? 2 paysa. Pozitsiya 2 mexanika luklari bilan jigarlar. Hozir sizlarga motorlari ukam deganlariga ko'ringlarchi. 4-inch pokoleniya metallari bor akalarim, avlodlari. 2 paysa 13. Motor hadavoy korobka aka? Qayerda mashinasi bu? Bloshini mashinasi ham yo'q ukam, behijolat deyapti. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yazlari bor aytilgandek. Narxini necha pul deyapsiz? 12 ga berib yuboramiz akalar sanaganga. Variant barter chaki? Qancha yetmasa? 1-2 mingmi? Nasiya savdoga gapdi do'stlar, gaplashaveramiz. 1-2 ming yetmay qolgan joyi ekan. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Bozor necha pul qildi bozor? O'tgan bozor chiqdi 12 ga bemalol. Ha, juma kunimi yo yakshanba kunimi? Juma kuni. Bu bozor berib yuboramiz. Xo'sh, inshaalloh chiqsa berib yuboramiz. Nomeringiz? 90-li. Ha, 210 94 93. Devoga barter chaki. Kelishaveramiz. Boshlasiga qarab do'stlar, plus minusini gaplashamiz. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Hop, akalarim. Bu Malibu chakalar kimdan? Hoshtog'a sizdanmi? Nechchi yili buni? Buni yili 12. 12. Tanirovga ruxsatlari bor. Ha. 2 mi bu ham? 3. 3-inchi paysi ekan do'stlar, ko'ringlar, avtomatidan, fullidan ana holatlari. Yurgani qancha hoshtog'a? 156000 yurgan do'stlarim. Toza dizmi kraskasini? Aha, aha. Mashinada do'stlar, petnosi bor. Avtomashina. Xo'p, orqa tomonlari, yon tomonlari, vagonlarini ham do'stlar ko'rasiz holatlarini. Pulini qancha deyapsiz? 13500 akalar kami bor. Variant barter bankchi hoshtog'i? Propan akana gazi faqat naqdga berasiz. Bozor qilmadimi ham? Yo'q, bozor. Nomeringiz? 99-li. 99. 433. Ha. 7157. Bo'l, bozoringiz bersin. Akalarim, davom etamiz. Har doimdagi Malibu'lar qatoridamiz. Sizlar like gumbillatib bosinglar. Bizdan bo'lsa do'stlar, videolar. Chepan buni qo'shib qo'yaymi? Yili nechchi o'zi? Pulichi. Bozoringiz bersin.
2012 do'stlar 11 yarim ming deyapti. Voy aka, bu chi qo'shib qo'ygan reklamaga? Yo'q, aka, buni chiqardik o'zi yaqinda. Yili nechchi edi o'zi? 12. Buni chi? 12 ming kam. Bozoringizga. 12-13 ming kam. Bo'ldi aka, qani. Trailblazer so'raganlarga ukam kopeyka narxda berib yuboraman deyapti aka. Yili nechchi edi shu buni? 2020 oppoqdan. Toqqa tushlar toqqa, bo'lmasa boqqa ham ketaveradi. Ko'ryapsizlar mana. Ancha baquvvat baland yerdan tog'li hududlarga indamay ketaveradi. Aka, bu 7 kishilikmi? Ha, 7. 7 kishilik. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraskalari toza. Yurgani qancha edi? 40. 40 ming yurgan do'stlarim. Mana sizlarga. Bemalol olasizlar, gazini bosib minaverasizlar. Hop. Salonlar ukam deganlarga mana. Salonlarni ham bitta ko'ringlar. Holatlari. Qayerda mashinasi edi shepam? Amerikada. Yo, siz o'zingiz qayerda yashaysiz? Anjon. Narxi qancha buni? 28 ming kami. 28 ming ozgina kami bor. Variant, barter, bank. Faqat naqd. Bozor qancha qildi buni? 24 deyman. 24 qildi, bermadingiz. Telefon nomeringiz? 93. 93li. 152. 152. 03. 03. 15. Akalarim telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomerlarga qoldirib qo'yamiz bosoraxlar gazini. Yer orqasida guruhlari bor. Derazalar o'tsiz beg'adir. Voyga qo'shib yer reklamaga assalomu alaykum. Nech pul edi o'zi? Turib qo'yib sizga. Yo'q, mumkin emas ekan jigarlar. Xo'p, akalarim, menda Kia bor ekan. Koreyski mashinalardan ukam deganlarga akalarimiz ruxsat bersa, qo'yib ko'rsatib qo'yaman. Qarindoshga ishonchli. Qo'shpemlarini grafiklarini tashlab qo'ydim. Boyaga reklama qilib qo'yaymi? Reklamaga qo'yib qo'yaymi? Nech pul o'zi bu? 38. 38. Kia Sportage masa bu? Kia Sorento. Valora. Kia Sorento 38 ming. Nechi shepim qo'shpem reklamaga? Nechi yil? 2012 Captiva akalarim. Kraskasi qanaqa buni aka? Oldi kapotda petnosi bor. Gazichi? Gazlari propan. Bundan buyog'i jigarlar propandari kelyapti. Yurgani qancha buni? 157 ming yurgan akalarim. Motorlarimiz Trailblazer. Pozitsiya necha aka? 2-4 qilingan. 2 ni 4 qilingan akalarim. Mashina polni shumka. Motor xadavoy, korobka behijolatda, to'tta yumshoq balon. Ana do'stlar. Narx qancha aka buni? 13500 akalar, kami bor sizlarga yana bitta Captiva. Nasiya savdo. Variant bank. Naqdmi? Bozor qancha qilyapti? Andijon shahar temir yo'li. 12 ga bermaydi. Vokzal xotirada joylashgan. 12 ga. Bilaveradi aka, telefon nomeringiz? 99. 327. 3589. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsa. Aka, telefon qilamiz. Devoga barterchi. Oylik shaxsiy kafiliga asosan. U ham sizdanmi? Mana shu 8 ming. Pul berilyapti. Nechchi yil? Oylik shaxsiy kafiliga asosan. 12. Puli qancha uni? Berilyapti. Ha, bu akadanmi? Bankda berilmaydi. 11800. Mana xodimlar kelgan radio o'zingizga. Qanday chachmaysiz? Kraskasi qayerda aka? Top toza do'stlar, kraskasi 11800 ukam kamini qilib beraman demoqda. Mana. Ko'rilyapti. Bu nechchi pozitsiya? Vodiy taraf yot kelinglar. Ikkina akalarim 3 qilingani. Bemalol murojaat qila olasizlar. Texnik holatda kamchilik yo'q aka, oladi mina. To'g'ri, xado oladi mina aka bo'ldi. Nomerni aytib qo'y. 88. Sportimiz bor ekan. Oldinda 2000 bo'lsa, 339 54 54 aka 88. Bo'l, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilamiz, bosaverasizlar. Qancha oyda to'laydi? Ha? Qaysini? Buni? Nechchi yil? 2011. 11-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, ko'rilarchi yana bitta Captiva. Bu nechchi yil o'tsa aka? 3-chi paysa avtomat. Kraskasi qanaqa? Umumiy narxi 5 ming ekan. Nariga tomonda? 2 ta detalda petno bor. 2 ta detalda petno bor. 242 ming yurgan. Salonlarimiz ana sizlarga do'stlar, ko'rinishlari, holatlari. Yangi zibor motor bosilgan. Bo'laveradi. Palonlarni ham bitta ko'rib bahosini berasizlar. Ana aka. Hadavoylari ham joy-joyda. Gazi qanaqa buni? Propan gazi bor. Narxi qancha shepim? 10800 kam bor deyapsiz. 10800 kamini qilib beramiz akalarim. Variant barter bank. 4,5 ming bersa banki bor tayyor.
100 qolaveradi. 70 million qoldi hozirgi kunda. 4,5 ming kami bormi endi unda? Ha, kamaytirib kelishtirib beramiz deganlar. Gap yo'q. Oymoy uzvarishga telefon qilaverasiz. Bozor qilmadim aka buni. 1300 ga bermadik. Naqdga. Naqd. 1300 ga berilmadi. Nomeri 99 ya? 99lik 979 78 28. Akalarim, xohlayam banki bilan, xohlayam ukam bankni yoping, naqdga gaplashamiz deganlarga naqdga ham gaplashaveramiz. Xullas, u yo'liga ham, bu yo'liga ham yuramiz, muammosi yo'q, telefon qilasizlar. Akam bozoringiz bersin. Captiva so'raganlarga mana ballonlari ham 19 dan ekan. Bosib yuboringlar mana akalar, tayyoridan bor. Chevrolet Cruze bu. Ko'p ko'rsatardim do'stlar, oldin ko'p chiqardi bozorga shu mashinadan, esizlarda bo'lsa. Bugun ham bitta chiqib qopti. Mo'jit bu yoqlarda bordir, ko'rsataman obizatelni. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Aka bu necha pozitsiya? 6 mi? Oxirgisi. Kraskasi qanaqa? 10 kilosi. Yurganichi? 272. 272 ming yurgan. Bu 1.6 bo'ladi-ya? Dons 1.6. Motor hadavlari joy-joyda. Qayerda mashinasi? Dokumentlar siraz bitaveradi. Salonlar mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini, bemol ko'rib, sharoitga qarab ketaverasizlar. Hamda jigarlar bu tomonlarini ham ukam deganlarga ko'rib. Bosasizlar gazini. Narxi nech pul aka buni? 8500 jigarlar, kami bor. Gazi nima? Metan gazlari bor do'stlar. Variant barter bank. Bozor qilmadim buni. 8 berishdi. 8 ga berilmadi do'stlar, nomeringiz. 91-603-99-66. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Bosingizlar.